Assalomu alaykum. Yurtimiz kelajagi bo'lgan yoshlarga ta'lim tarbiya berish bilan shug'ullanayotgan aziz ustozlar. Bugun yurtimizda Mustaqillik bayramining 28 yillik shukuhi kezib yuribdi. Maktabda tashkil etiladigan dastlabki darsimiz Mustaqillik darsini o'tishdagi ayrim tavsiyalar va fikrlarimiz bilan o'rtoqlashmoqchimiz. Bu yilgi mustaqillik darslarimiz Jonajon O'zbekistonim, mangu bo'l omon shiori ostida tashkil etilyapti. Biz mustaqillik darslarida vatanparvarlik tushunchalarining naqadar ulkan tushuncha ekanligini o'quvchilarning ong shuuriga singdirishimiz kerak. Go'zal koinotning gultoji inson, yer yuzini bezadi kecha-yu kunduz. Yetti mo'jizasi tillarda doston zaki avlodlarni lol etar hanuz. Biroq 8-chi mo'jiza ham bor. O'sha mo'jizaga fido jon o'tan. Hatto kamalakdan rangdor jilvador o'sha 8-chi mo'jiza vatan. Yetti mo'jizaga havas qilsam ham, 8-chi uchun baxshida jonim bu dunyoga kelib topgan mo'jizam omon bo'l, obod bo'l O'zbekistonim. Biz yilning 4 fasli o'z o'rnida almashadigan, ajdodlari dunyoni lol qoldirgan, yurt kelajagi bo'lgan yoshlarning ta'lim tarbiyasi masalasi davlat darajasi miqyosiga ko'tarilgan yurtda, maftunkor yurtda yashayapmiz. Shu sababli mustaqillik darslarini vatan yuraklarda ko'z ochgan buloq nomi bilan tashkil etishni tavsiya qilgan bo'lardim. O'stir vataningni, bog' kabi tuyg'un, ishonginu uni shu aziz yerda xushyor bo'l, beega qoldirma bir zum, farzandingdan boshqa hech kimga berma. Yurtboshimiz ta'kidlaganlaridek, istiqlol yillarida erishilgan yutuqlarga tayanib, milliy tiklanishdan milliy yuksalish sari dadil qadam qo'ymoqdamiz. Bu qadamning qay darajada dadil bo'lishi, qay darajada shahdam bo'lishi bizning yoshlarimizga bog'liq. Mustaqillik darslarimizda mana shu yoshlarga ularning qadamlari dadil bo'lishi, shahdam bo'lishi ularning olayotgan bilimiga, ta'limiga, tarbiyasiga bog'liq ekanligini uqtirib o'tishimiz albatta mumkin. Darsimizning bosqichlarini turli sahifalar nomi bilan nomlab tashkil etsak, maqsadga muvofiq bo'lardim. Tarix sahifasida biz yurtimiz tarixiga nazar tashlaymiz. Agar 4 alloma bo'lsa dunyoda, shuhratni havolab uchsa samoda, buni aytmasam ham hamma biladi. Ulardan bittasi bobom bo'ladi. Darhaqiqat, bizning bobolarimiz o'zlarining ilmlari bilan, she'riyati bilan, o'zlarining shuhrati bilan dunyoni lol qoldirgan insonlar. Mustaqillik darslarimizda ular haqida to'xtalmasdan darsni tashkil etishning iloji yo'q. Biz bobolar o'giti bilan farzandlarni tarbiyalaydigan xalqmiz. Shu ma'noda ijod maktablarining yurtimizda tashkil etilishi katta ahamiyatga molik bo'ldi. Qarshi shahrida Abdulla Aripov nomidagi, Jizzax shahrida Hamid Olimjon hamda Zulfiya, Andijon shahrida Muhammad Yusuf, Namangan shahrida Isxoqxon Ibrat, Nukus shahrida Ibrohim Yusupov, Marg'ilon shahrida Erkin Vohidov, Xiva shahrida Ogahi nomidagi hamda Guliston shahrida Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktablari tashkil etilganligiga alohida to'xtalishimiz zarur. Inson uchun qadrli narsalar, qadrli tushunchalar mavjud. Biz vatan haqida gapirganimizda qadriyatlar sahifasiga to'xtalmasdan ilojimiz yo'q. Biz albatta mustaqillik darsida milliy ma'naviy meros bayramlarimiz haqida alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Bir necha yillar mobaynida yurtimizda buyuk shaxslarimizning yubiley sanalari nishonlandi. Bularni darsda albatta o'quvchilarga tanishtirishimiz zarur bo'ladi. Milliy ma'naviy meros bayramlarimiz ko'hna shaharlarimizning yubiley sanalari bilan ham bog'liqligini alohida ta'kidlash zarur. Faxrlanishga arzigulik faktlarimiz talaygina. Biz bugungi kunda dunyo hamjamiyati safiga kirib borayotgan, dunyo hamjamiyatida o'z o'rniga ega bo'lgan xalqmiz.
Yurtimizda 2019-yilda prezident maktablarining tashkil etilishi, bu maktablarni tashkil etishdagi mazmun, mohiyat haqida albatta darslarimizda to'xtalib o'tishimiz zarur. 2019-yilda Toshkent va Nukus shahrida, Xorazm va Namangan viloyatida prezident maktablari faoliyat boshladi. 2020-yilda esa Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Samarqand, Farg'ona viloyatlarida. Shuningdek, 2021-yilda Andijon, Navoiy, Surxondaryo, Sirdaryo va Toshkent viloyatlarida prezident maktablari tashkil etiladi. Zamonaviy maktab dasturi asosida olib borilayotgan ishlar ham ta'lim-tarbiyaning rivoji bilan, uning taraqqiyoti bilan bog'liq. Yurtimizda har bir yerni alohida nom bilan nomlash va shu yilga mos bo'lgan dasturlar ishlab chiqish an'anaga aylangan. 2019-yil faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yilida mamlakat iqtisodiyotidagi ijobiy o'zgarishlarga albatta to'xtalib o'tish joiz deb hisoblaymiz. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan 5 ta tashabbus kirib bormagan maktabni rivojlangan maktab deya olmaymiz. Darsimizda o'quvchilar bilan hamkorlikda har bir tashabbus bo'yicha olib borilayotgan ishlarga alohida to'xtalish maqsadga muvofiq bo'ladi. Birinchi tashabbusda yoshlarning musiqa, rassomlik, teatr va san'atning boshqa turlariga qiziqishini oshirish borasida qilinayotgan ishlar va ikkinchi tashabbus yoshlarni jismoniy chiniqtirish, sport bilan shug'ullanishlari uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish borasida olib borilayotgan ishlar. Kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishga qaratilgan ishlar. To'rtinchi tashabbusimiz yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ular o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib qilish masalalariga hamda beshinchi tashabbus xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratish masalalarga alohida to'xtalib o'tish zarur bo'ladi. Darsimizning keyingi bosqichini tinchlik, baxt sahifasi deb nomlasak, o'rinli bo'ladi. Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 23 avgust kuni video selektorda aytgan gaplari har bir o'qituvchining qalbida o'z kasbidan qoniqish hissini uyg'otdi. O'zbekistonda eng obro'li inson muallim bo'lishi, butun jamiyat shunga e'tiborni qaratishi kerak degan gaplari har bir o'qituvchida faxr hissini uyg'otdi. Va odamlar orasida Abdulla Aripov ta'biri bilan aytganda, muallim desalar meni qaniydi deya havas bilan boqadigan insonlar soni, safi kengaydi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. 11 yillik majburiy ta'lim tizimiga o'tilishi munosabati bilan o'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida oltin va kumush medallarning ta'sis etilganligi ham yurtimizda ta'lim va tarbiyaga berilayotgan e'tiborning bir ko'rinishi hisoblanadi. Darsimizning so'nggi sahifasini orzular sahifasi deya nomlasak, o'rinli bo'ladi deb hisoblayman. Bu o'rinda biz o'quvchilarga tinchlik ramzi bo'lgan, orzular ramzi bo'lgan oq kabutarlarning ramziy suratlarini, ramziy maketlarini topshirib, ularga o'zlarining orzularini yozishlarini aytsak va bu orzularini qanotlantirsak, ayni maqsadga muvofiq bo'lardi. Va biz darsning so'ngida o'quvchilarni yuksalishga, mana shu orzularga erishish yo'lida tinmay mehnat qilishga, ta'lim tarbiya olishga, o'z bilimlarini kengaytirib borishga undamog'imiz zarur. Yuksal, mayli ko'kka parvoz et, cho'g'day yonib tursin yuraging, kelajakka bizdan salom et, shu vatanga bordir keraging. Yer seniki, osmon seniki, har gulu, har bo'ston seniki, bilsang, bor jahon seniki, shu vatanga bordir keraging. Yurt koriga yaraydigan yoshlarni, bilimli insonlarni tarbiyalashda kuch-quvvat tilayman aziz ustozlar.